Hop, semichkalarda achchiq shirinlari bor. Stakani qanchadan bo'lyapti uni? 5000 3tami? Ha, 2tami. Ashnadan 3ta qilib yuboraylik uni. Hop, qardonlar, Andijon mashina bozoridan yo'q, bir mokri rangdagi Damazlarni ham ko'raylik deganlarga mana akalar. 2022 donlasa o'ziga yarasha tayyor holatda hatto podnoshkalarga do'r qo'yilgan. Kraska Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar. 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, geyner hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Gaz qanday buni o'zi? Top-toza. Voy voy, o'o, kraskalari toza. Topkasi ham yo'q. Xo'p, avtomobil rix topkasi ham yo'q deysizmi? Ikki tomonga ham podnoshga qo'yilgan ekan. 2022 yil va sallonlarni ham bitta ko'ringlar buni. Voy voy voy, mana akalar, sostenasini holati bar zavodskiy magnitofon va 37000 probegi bilan. Boksyormisizlar aka? Mana akalar, mana tomonda atirlari o'lik i avtomobilimiz akalar 3D-larga do'r tashlangan. Xo'sh, boksyor bo'lganiga deysizmi? Yaxshi. Va avtomobilda 4 tonna kishiroki, GoPro yumshoq balon qo'yilgan, chayan qalpaklar bilan. O, bu baliqchinikimi bu? Mana akalar, 2022. Andijon viloyati Baliqchi tumanidagi ekan mana. Temir metallari bor. Kirilovka do'r shunka bo'lgan, 2022. Va bu yondan ko'rinishi kraskasi akalar toza, hatto rix topkasi ham yo'q deyilyapti. Stoflari ham original holatda turibdi. I mana pollari. Poli ham pulni shunga va salon ortidan ko'rinishi. Aka endi so'ramasak bo'lmaydi, lekin yangi kanu mashina, motor moskurovkasi qanday buni? Motor moskurovkalari zo'r. Ustiga teshirtirib olib, keyin gaplashaveramiz deyilyapti. Narxchi? 8000 kan bu. Aka sotildimi bu? O, bu aka. Ha, bu olib ketishi vardi. 8000 dollar kam bor. Faqat naqd pulmi yo variant Bater bank. Bank berilmaydi. 1-2 oy nasiyasi bo'lsa kelishaveramiz. Ha, aka, dokumentdan tashqari bitadi. Barter ham bor. Yili pastiga ham. Dokumentiga generalni ham o'tkazib olish ham akalar ketaveradi deyilyapti. Mana akalar ko'rishlaringiz mumkin. Yo'q, menga shunaqani yangisidan kerak desalaring, mana akalar changi bilan 2023 ga 24. Xo'p. Voy don. Mana akalar, bunisini ko'ringlar bo'lmasa. Bu o'zi asli zavodda ham oqdan ko'ra buni narxi bitta balatroq yuradi. 600 ming so'mmi, 580 ming so'mmi? Mana akalar. Endi bu rangda 2022 dan chiqqan, hozir yangi ranglardan emas, 0% holatda turibdi. O'sha yer sotilayotganlar narxlarini bilmay qolyapmizda. Mana akalar, galereyasi. Mana akalar, 2023 ga 24 belkalari bilan. Gap yo'q. Aka, buni narxi qancha? Bu 8 ming dollardan o'tib beriladi. 2023-24 5 probek. O, faqat naqd pulmi? Nasiya 1-2 oyga kelishon oldi buni. Nasiya 1-2 oy i bater bo'ladi. Debo mashina bo'lsa bo'ldimi yo faqat namazmi? Debo mashinaga bater. Liboydan Debo bo'lsa bo'ldi. Xo'p, sotmaganingiz bo'lmadimi? O'zi berishyapti. 76 berishyapti. Mashinaga. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-li 250 74 12 raqamiga aloqaga chiqasizlar va qolganini o'zlarini kelishaverasizlar akalar. Bu yerda qaysidir mashinani savdo ham qilishyapti. Bilmay qolyapmiz akalar. Agar Ahmad bozoringiz bersa, xo'p akalar. O'sha raqamlarga aloqa chiqaramiz shekilli. Assalomu alaykum. Munjon aka, yaxshimisiz? Aka, sevgi ketyap aytib qo'y. Ketaversin. Bugun sirlaringiz fosh bo'lasiz aka. Fosh bo'ladi. Ot ismlar. Aka, assalomu alaykum. Ana hozir. Ha, rahmat. Aha. Ha, gap yo'q. 23. Ha. Nomimiz. Aha. 2023-yil nomlarida Unnish diska balonlari 8000 km yurgan. Mana akalar. Hop, sentr zamokador bor. Voy voy, yaxshi. Aha. Polilar. Mashinani qara. Go'zalligini qara. Hop. Narxini ham go'zal qilib bersangiz bo'ldi aka. Xo'p, temir metani bor. Va ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinishi. Bizga mashina temir, mana qo'llarini ham ko'rsatib qo'yib tana kela. Xo'p, chisto 18 ming km yurgan mashina, 13 balon, gaz, tonirovka. Narxchi? Narxi
Rahosa bozadi 7700-8700-8800 olar. Neçə deyilə? 20 çıxır. Akalar 2023-də 7700 ətrafı mücəlləyibdi. Xoş, nağd pulğə. Aha. İndi bunu faqat nağdə satasınızmı yox variant barter bank? Akalar, akamızı özümüzün nomumuzda bölədigən maşınlar hamısını nəsəyə verəmiz deyib. Qança bilan verəsən? 4000, 3.5. Ayı qancadan? 200. Qalan neçə? 1 il. Halası 12. Akalar 6 aydan 12 oyga doğru beriləradi. Oyiga $200-dan berib-berib, qolganini oxir oyda oxirda yoraradi. 2023-gə 3300 min pul bo'lsa, alqaysa bo'laradi. 4000 bilan 3.5 o'rtasi chiqadi. Ha, 3 ga yo'q, 3 ga yo'q. 3 ga ham bor mana. Nechchi bu? 2022-yil, qardonlar. Mana raqamga siz alqaysa ko'rasizlar. Mana. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan gaplasha olasizlar. Aha. Mashina nomer 4000 bilan 1 yil 6. Aha. 3.5 ham bo'laveradi. 3.5 ham kelisha olamiz. Xo'p. 3.5 ming bilan. Necha yil? 1 yilgacha. Yili necha? 2022 3000 bilan 6 oy 1 yilga to'g'ri variantga beraman deyapti. Xo'p. Kraskasi qanday buni? Kraska tozaga. Xo'p, 65 ming yurgan kraskalari tozaga baraka deyilyapti. Mana salonlarning holatlari 3000 pulingiz bo'lsa, bemalol aloqalashib ko'rasizlar va avtomobilda 4 ta charm qo'y yumshoq balonlari bor holatlari aytilganda yangi deb turibdi. Mana aka, iloji bormi? Mana akalar. Voy! Bo'ldi aka hozir. Mana akalar yonidan va ortidan ko'rinishi. Voy, sotildimi? To'ylarga mining. Bu pollarni qarat. Voy! Agar keladi, keladi. Hozir mana umtagasini ro'yxatda o'tirsin. Mana akalar. Ko'rdim, mana uni olib qo'ydim 2001 ham. Bo'ldi. Buni narxi qancha narx tan narxi? Tan narxi bozorda 7.5-74 ming boshlanadi. Xo'p, 3000 puli bo'lsa, oyiga eng kamida $200-dan bersa ham, qolganini oxirida yuborsa bo'laveradi. Xo'p, 2021. Buni tagi toza. Aha. Xolasa shilib ham ko'rsatib beraman, toza. Tosh emaslikka qo'ygan. Aha. Yurgani 44 ming. 44 ming yurgan 2021. Yigirma bir, 44 ming yurgan. Mana 3000 bilan. Xo'p. Yanani tushib paytigacha. Aha. To'lovlar $200. Oyiga. Oyiga. Xolasa 500 bersa, xolasa 1000 bersa, kam $200. Ha. Xolasa naqd to'la. Qancha ko'p? Joy sirov, kam 12 yo mana qator uchalasi. Tanlov oladi. Yaxshi. Buning tan narxini qanchaga so'rayapsiz o'zi? Bozorda 7000 7200 ming mashina. 100 ming yurgani 68 bo'lsa, bu 44 ming. Aha. 7200 ming mashina. 7200 ming mashina. Xo'p. Shunda bunga 2.5 bo'lsa bo'lmaydimi? 3 bo'lsin. 3 bo'lsin menga. Yana polyapti 2.5 bilan 3 bo'lsin. Aha. Bo'ldi. Tashvishlar nomimdir. Yapiyo, mana akalar, mashina raqamlarga aloqa chiqasizlar. Bebozor kunimi, bozor kunimi farqi yo'q. Mutakamizdan qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Xo'p. Xolaga mashinasini tanlov olib, 5000 puli borlarga $100 to'ladi. 12 oy. Oyiga. $100 berib 12 oy yo'qoladi. Periodi balam. Ha, uni keyin kim to'laydi qolganini? Qaysini? Ar qolgan. Endi u apparat qiladi pulini. Qolgan pulini o'zi apparat qiladi, mol oladi, sotadi, savdogarlik qiladi. Tushunarli. Ungacha prosoy davernostda yuradi. Dokument muammo yo'q menda. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Shalba senga qilsin, Mahmudjon kanaliga qilsin, bo'lmaydi. 10 yildan beri yo'qmi? Buni buyoq ham bo'lmaydi. Hey, gap yo'q budaga. Yashang. Akalar ko'rasizlarmi? Agar oldindan 5000 pul bo'lsa, mana shu uchovdan xohlasangiz tanlab turib, qolganini oyiga $100 berib turib, qolganini oxirida yuborsangiz ham bo'laveradi. Ey akalar, bo'lmasam 3000 bilan 3.5 ming akalar. Gap yo'q. Aha, shu nomerlar aka, telefon o'chib qolmaydi. Kechasi kunduz yo'q. Bo'ldi akalar, qolgan batafsil ma'lumotni umtakamiz o'zingiz olasizlar. O'zingiz akalar. Biz davom etaveramiz aka, rahmat. Mana akalar, mana savdo ham bo'lyapti.